Elhamdülillah, elhamdülillah, es-salatu ve's-selamu ala Resulillah, emma ba'du. Muhterem ehli İslam, aziz mihmanlar, assalamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş geldiler. Allah'a hamd olsun. Yaratgan Rabbimizga şükranlarımız olsun. Mana barchamizga nasib bo'layotgan qishni kunlari, tonglari, tunlari muborak bo'lsin. Masalan bir 10 takam 7 da bomdod o'qilsa, 6 20 larda azon aytilsa, shu bilan 7 larda kechqurun xuftdan birodarlar nihoyatda tez o'tyapti kunlar. Xuddi bomdod bo'ladi, ketidan xuddi xuftdan bo'ladi. Kecha juma edi, bugun ham juma, ertaga ham juma. Kitoblarda. Qiyomatning birinchi belgilaridan kunni tez o'tganidir deb turib bir hadisni keltirganlar. Bir yil bir oydak, bir oy bir haftadak, bir hafta bir kundak, bir kun bir kun, bir chaqmoq chaqqandek deb ta'rif qilganlar. Haqiqatda shunaqa. O'ylab ko'ring, ota-bobolar o'zini davrini, yoshlik davrini gapirib bersa, qiziqib eshitasiz. Ertalab turardik, namozdan keyin sigirni talaga olib ketardik, andoq-mandoq ularni gapirib berayotgan gapi hozirgi kunda xuddi bir biroylik gapni gapirib beradi. Muhtaram azizlar, kunlar o'tayapti, vaqtlar ketayapti. Sizga bizga berilgan imkoniyatlar o'tayapti. Har kuni janaza, kecha ham janaza edi, bugun ham peshinda janaza bor, ertaga ham nasib bo'lsin. Bu narsa to'xtamaydi. Bu degani sizga bizga navbat yetajak. Allohim o'sha haqiqatni qarshisida gavhari iymonimizni bergin. Bir kuni mo'min musulmon to'planib kelib, agar yelkasiga olib ko'tarsa, Allohim rahmat qilsin degan duodan nasib etgin. Soniyani Hazrat Payg'ambarimizga alayhi salatu vasalomga durud salovat va salomlarimiz bo'lsin. Muhtaram azizlar, bu hadislar katta olam, nihoyatda bir katta narsalar, hadislar. Buni otini ilohiyot deydi. Qur'oni Karim kitobini albatta hammamiz ko'rganmiz. Qur'onga nazar solib tursangiz, bir 650 varoq, 645 varoq narsa. 325, 330 bet narsa. Lekin hadislar unaqa 330 varoq, o'sha 650 betdan bir 20 tasi bordir, agar undan ko'p bo'lmasa. Hazrat Payg'ambarimizning hadislarida menga Qur'on mislicha ikki barobar ilm berildi. Menga Qur'onga o'xshagan kitobdan ikki barobari berildi. Muhtaram azizlar, yoshimiz 50 ga yaqinlashadi. Bir 40 yildan oshiq Qur'on bilan shug'ullanaman. 40 yildan oshiq, 40 yildan oshiq. Hali buni oxiriga yetib bormadik-ku. Birodarlar, hadisni qanaqa oxiriga yetib boramiz? Bu katta ilm-ku. Shuning uchun odamlarni to'ylari, aqiqalari, ta'ziyalari, masjidlar, mo'min musulmon to'planganlarida hadisni ba'zi joylardan bayon etiladi. Shu bugun marhum Farhodjon akani mana qizlarini uzatishayotgan ekan, Abdurasul aka bunga bosh bo'layotgan ekanlar. Allohi taborak va taolo qizimizni baxtini, saodatini bersin. Borar joylarda tinib, tinchib, yayrab yashnasinlar. O'tib ketgan Farhodjon aka, u kishini otalari Muhsin, Muhsim ota, onalari, qaynona, qaynotalari, yana qudalarimizdan o'tgan barchalarini Allohim rahmat etsin. Bugun sohbat ko'z tegishligi hadislari haqida bo'ladi. Ko'z tegishligi to'g'risidagi haqidagi hadislar haqida bo'ladi. Ko'z tegish. Ba'zilar bu narsaga umuman ishonmayman deydi. Go'yo u odam uchun ko'z tegish degan narsa yo'q masala. Shunaqa odamlar bor. Ikkinchi toifa bor. Bunaqa mavzuni borligi yo'qligini unga umuman qizig'i yo'q. Endi uchinchi toifasi bor. Har narsada ko'z tegdi,
Kos tegarmış. Kos tegadi. O'zi qanaqa o'zi bu? Bu bormi yo'qmi? Mana shular haqidagi hadisdan eshitaylik. Hozirgi Afg'onistonning Herot degan yerida 1641-yilda Mulla Aliyul Qog'iy degan bir ulug' zot tavallud topganlar. 1641 yoki 1642 shu bir yil nari berisida o'zgina farq bor bu zotni. Bu juda katta alloma hisoblanadi. Yer yuzidagi darg'alardan bittasi hisoblanadi. Mulla Aliyul Qog'iy. Shu odamni Mirqotil Mafotih kitoblarida bir hadisga keltirilgan. Bismillahirrahmanirrahim. Mirqotil Mafotihdan, Mishkotil Masabih kitobining sharhidan. Al-aynu tudkhilul jamalal qidrata war-rajulal qabra. Matni shu, ma'nosi. Ko'z kishini go'rga tiqadi, tuyani qozonga tiqadi deganlar bo'ladi. Ko'z kishini go'rga tiqadi, tuyani qozonga tiqadi. Bu bir, ikkinchisi ketidagi hadis. Al-aynu haqqun. Ko'z tegishi haqiqatdir. Bu payg'ambarimiz so'zlari birodarlar, bu hasil gaplar emas. Uchinchi hadis. Taqdirni biror narsa kesib o'zib o'talmaydi. Taqdirdan biror narsa kesib o'zib o'talmaydi. Agar taqdirni kesuvchi, o'zib o'tuvchi narsa bo'lsa edi, u ko'z bo'lur edi degan hadislarni keltirganlar. Endi sharhi. Sharhida bir hikoyani yozganlar. Ma'lumingizki, Hazrat Payg'ambarimiz Rasul Akram sallallohu alayhi vasallam Qurayshni Banu Hoshim urug'idan edilar. Quraysh bu arab qabilalari, Hijozdagi eng katta qabila Quraysh. Quraysh degani akula degani ekan. Bu qabila nihoyatda jangovar ekan. Bu qabilaning odamlarini agar birov o'ldirsa, u qabila yoppasiga hujumga o'tib yo'q qovarar ekan. Shuning uchun kofirlar Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallamni to'g'ridan to'g'ri o'ldirolmas edi. Agar Payg'ambarimizni to'g'ridan to'g'ri o'ldiradigan bo'lsa bular Quraysh qabilasi qolgan qabilalarga urush boshlash kerak edi. Shuning uchun nima qiladi bular? Hozir ham Shom deydi, o'sha paytda ham Shom der ekan. Otini ham yozgan kitobda u odamni oti keragi yo'q. Bir odamni taklif qilishadi. U odam badbaxt tuyaga qarasa o'ldirar ekan. Unaqa odamlar hozir ham bor. Shu odamni katta pul evaziga olib kelishadi. Masalan, shu bizni Muhammadni o'ldirib berasan, mana senga 5000 dinor. Pulini ham yozgan 5000 dinor. 5000 dinor hozirgi 100 000, 120 000 dollarlar ekvivalentligiga to'g'ri keladi. Katta pul bu. Haligi badbaxtni och qo'yib olib kelishgan ekan. Bunaqa odamlar och qolganda haligi badbaxtligi 2 barobar, 3 barobar kuchayib ketar ekan. Esinglarda tursin. Bunaqa odamlar och qolganda 2 barobar, 3 barobar kuchayib ketar ekan. Payg'ambarimiz alayhissalotu vasallam odatlari bo'yicha Ka'bai Muazzamani tavof qilib ibodat qilib tursalar, haligi badbaxt kirib keldi. Payg'ambarimizga bir tikildi. Bir tikilganda Surayi Qalamning oxirgi oyatlari nozil bo'ldi. Esinglarda tursin, Surayi Qalam, Qalam surasi yoki Nun surasi, shuning oxirgi oyatlari. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. وَإِنْ يَكَادُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَيُزْلِقُونَكَ بِأَبْصَارِهِمْ لَمَّا سَمِعُوا الذِّكْرَ وَيَقُولُونَ إِنَّهُ لَمَجْنُونٌ وَمَا هُوَ إِلَّا ذِكْرٌ لِلْعَالَمِينَ Sizni, ya Rasulullah, sizni ko'zlari bilan ag'darmoqchi bo'lgan kofirlar sizdan oyatlarimizni tinglaganlarida sizni tentak deb aytadilar. Biz yuborgan oyatlar olam ahli uchun eslatma edi
degan mazmunda oyat tushgan ekan. Haligi badbaxtning ikkita ko'zi oqpam tushgan ekan. Shuni kitobda yozgan. Ismoil haqiqiy aytadilar. Ko'z tegishiga qarshi va iyakodullazina oyati o'qiladi deganlar. Mana shu hozirgi o'qigan oyatimiz. Qalam surasining oxirgi oyati. Ikkinchisini aytgan. Ko'z tegishiga qarshi mana shu va iyakodullazina oyatini zafaronga yozib ichiradi degan. Zafaronga yozib ichirish zafaron degan bir o'simlik bor. Buni ichimizda yaxshi biladi buni. Hali o'rcha qilib aytganda pishivoy krasitil deydi. Taomlarga qo'shiladigan bir bo'yoq u. O'shani zamzam suviga aralashtirib turib, bir kosagami, tarelkagami, lagangami yozilar ekan shu oyat. Shuni zamzamdami yoki oddiy suvdami chayib ichirib yuborilar ekan. Bu ikkinchisi, uchinchisini eshiting. Uchinchisini ham aytgan. Ko'zi tekkan odam taklif qilinar ekan. Hozir bu odamlar haqida ancha gap bor. Taklif qilinib, mana palonchaga siz ko'zingiz tekkan odam mana deb turib, haligi belbog'inimi, paypog'inimi haligi odamni yechirlar ekan. Yuvlar ekan belbog'i yoki paypog'. Ko'z tekkan odamning ustidan sep borar ekan. Shuni ko'zini oldidan. Ma'nosi seni ko'zing tekkan odam paypog'ingga ham arzimaydi degani ekan. Undan keyin qaytar ekan. Endi ma'nosini eshiting. Nega ko'z tegadi? Tushunarli. Ilon zaharli, ilon har qancha zaharli bo'lmasin, borsay chaqadi, kelib chaqmaydi. Birorta joyda eshitmadik, palonchini zaharli ilon chaqib uyda o'ldiribdi. Aksincha u zaharli ilon tomonga borgani uchun chaqadi. Xo'p, tushunarli. Chayonlar ham shunaqa, qolgan vahshiylar ham shunaqa. Ko'z nega tegadi bunda? Qanaqa tegadi? Shuni javobini eshiting. Hakim aytadi. Hakim degani hikmat sohibi degani. Hakim degani olimlarni, ulamolarni peshvosi degani. Shu zotlar aytadi. Ko'z tegishini asosiy sababi Allohi taborak va taolo ne'matlarini evazlashidir deb javob bergan. Arablarda shunaqa gap bor. Robbuna yata'avvad deydi. Masalan, Allohim evazlab beradi, o'rniga almashtirib beradi. Masalan, kar. Allohim birovga eshitishni bermagan bo'lsa, ziyraklikni berib qo'yadi. Birodarlar, karlar rosa ziyrak odamlar bo'ladi. Og'ziga qarab turib odamni mimikasidan biladi. Shu quloqni o'rniga u ko'r, ko'r bo'lsa eshitishini zo'r qilib qo'yadi. Birodarlar, ko'rlar bizdan yaxshi eshitadi, bizdan yaxshi sezadi. Shuni yata'avvad deydi. Ko'z nega tegadi desa, Allohim bergan boylik, Allohim bergan mansab, Allohim bergan kuch, quvvat, husni jamol shuni evaziga tegar ekan. Ya'ni menga Allohim boy badavlatlikni nasib qilgan bo'lsa, obro' mansabni nasib qilgan bo'lsa, buni menga Alloh berdi degan fikrdan qochishim bilan ko'z tegar ekan. Men shunaqamanda men, aqllimanda men, shuning uchun boyman, shuning uchun badavlatman, ko'p mehnat qilamanda men, shuning uchun badavlatman. Birodarlar, agar mehnat bilan odam boy bo'lsa edi, eshak boy bo'lar edi. Eşekten mehnat qiladigan hayvan yok. Nega boyamas eşek? Allah berse boy bo'ladi birodarlar. Boydur, kuchlidir, zordur, zardur. Allohim bergan menga bu narsani demasa ko'z tegar ekan. Ani endi oxirgi xulosasini eshiting. Birodarlar, qaytarib aytamiz, bu ilmiy anjuman emas. Vetta qisqaroq, londaroq qilishga to'g'ri keladi. Bu birovni to'yi. Shuning uchun buni hamma tomonini qamrab ololmaymiz. Xulosasini eshiting, ko'z tegishi borasida. Xulosa. Xulosa shuki, muhtaram azizlar, hakimlar aytadi. Ko'z tegishi borasida uchta qushga o'xshamagin, mayna bo'lasan, kulgi bo'lasan degan. Birinchisini aytgan. Boy o'g'liga o'xshamagin debdi. Boy o'g'li
Boyoğlu canavar özünü güzel de boylarken, özünü çıraylı gibi de boylarken. Men kündüz günü uçsam adamlarını közü tekedi men gedip, nukul keçkurun ızgırırken, kuyaştan, yarık kundan mahrum bopkogenekan. O mu'min, özünü anneme salap, Allah tebarek ve teala'nın nimetinden bebehre bopkomagin degeneyken. İkincisi neydi? Şimdi biz flamingo deb tercüme kuvardık. Bu kuşun adını oşenge oşamagin degen. Afrika'da bir flamingo degen kuş var. Bitti ayağı da duradı. İkinci ayağını yerge koymaydı. Onun sebebi yer dumalak. İkinci ayağımı yerge koysam dumalap ketemiz deb oylarken. Oşenge oşamagin depti. Üçüncüsü neydiken? Köz tegişi bağırası da tüyakuş giyem oxşamagin birader deyipti. Tüyakuş, tüyakuş biraderler beyparasatlik remzi eken. Canavar ülken katta bolşiga karamastan tüyakuş havf hatarını sesse kellesini kum getkar eken. Beni hiç kim korma yaptı deyip oylar eken. Bir yakda 200 kilo kovda. Ve biraderler köz tegişi bağırası da tüyakuş giyem oxşamaylik. Hulasa şuki Allah'ımı ayetlerden kamaylik, sadakadan kamaylik. Allah'ımı bergen nametini Allah birdi deyip itikad kılaylik. Aks halde köz tegişi mukarrar imiş. Allah'ım özün eslegin. Bu nesillerini bir otur hemmesine eğitip olmayın. Böyle bir azgineden eğitip koyulsa, yetkazıp koyulsa, kulağlarına kirse şayet bunu nazarda tutsak, Allah tebarek ve teala berçemizi rahı rastge başlasa, tuyları mübarek olsun, yaşlarını Allah'ın bahtını, saadetini versin, nazar nefeslerden, kuz tekişlerden Allah'ım esresin, salı salıha ferzentler versin, helal malı devletler versin.